Doğrusu yo'l transport hodisalari haqida mavzu ochilganda hamma har xil fikrni aytadi. Kimdir butun aybni uchar haydovchilarga ag'daradi, yana kimdir esa buni yo'llarning nosozligi bilan bog'liq deb hisoblaydi. Haydovchilarning o'qimasdan prava olganligi, qonun qoidalarini mensimasligi yoki piyodalarning bu borada yetarlicha madaniyatga ega emasligini ro'kach qiladiganlar ham istagancha topiladi. Lekin nima bo'lganda ham muammo bor. Xo'sh, aslida kim yoki nimada ayb? Qanday yo'l tutsa ushbu muammolarning oldini olish mumkin. 11 fevral kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bu boradagi barcha jihatlar kompleks tahlil qilindi. Mutasaddilarning e'tiborsizligi ham, jamoatchilarning loqaydligi ham, yo'l holati yomonligi yoki haydovchilarning yo'l qoidalarini mensimasligi ham. Qo'yinki, barchasi tilga olindi va bunday muammolarni bartaraf etishning yangi mexanizmlari davlat rahbari tomonidan aniq ravshan tushuntirib berildi. Dasturimizdan o'rin olgan hozirgi sharh xuddi shu mavzuga bag'ishlandi. Bugun har bir xonadonda bitta yoki ikkitadan mashina bor. Birgina azim poytaxtimizda so'nggi 10 yilda avtomobillar soni 2 barobarga ko'paydi. Bu yaxshi qo'shimcha qulaylik degani. Lekin savol tug'iladi. Shunga yarasha harakat xavfsizligi ta'minlanyaptimi? Avtohalokatlar oldi olinyaptimi? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, agar yo'l transport hodisasiga qarshi keskin kurash olib borilmasa, 2030 yilga borib 10 inson umriga zomin bo'ladigan holatlar bo'yicha 5-chi o'ringa ko'tarilishi mumkin. Mamlakatimizda ham yo'l transport hodisasi ko'payib oilalarga fojia, falokat yetaklab keladigan jiddiy xavfga aylanayotgani sir emas. Bu haqida joriy yilning 11 fevral kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektorda ham alohida ta'kidlandi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan yig'ilish yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari hamda bu borada kechiktirib bo'lmaydigan dolzarb vazifalar muhokamasiga bag'ishlandi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha qonunlarimiz ham, ishlarimiz ham qoniqarsizligidan odamlar juda katta e'tiroz bildiryapti. Mamlakatimizda faqat 2021 yilda 10 mingdan ziyod avariya sodir etilib, ularda 9 mingdan ortiq fuqarolar jarohat olgan. Eng achinarlisi 2,5 mingga yaqin odam, shu jumladan 263 nafar bolalar halok bo'lgan. Bu biz uchun katta fojia emasmi? E'tibor bering, o'lim bilan bog'liq avariyalar Toshkent viloyatida har 100 ming aholiga 21 ta, eng katta Toshkent viloyatida. Jizzaxda 100 ming aholiga 16 ta, Sirdaryoda 15 ta, Navoiyda, Samarqandda 14 tadan, Qashqadaryoda va Namanganda 13 ta tashkil etib, boshqa viloyatlardan ancha yuqori. Masalan, Popdan To'raqo'rg'ongacha bo'lgan 4P112 yo'lning 88 km Termiz Dushanbe M41 xalqaro yo'lning Jarqo'rg'on Denov qismi 80 km. A373 yo'lning Yozyovon tumanidan o'tgan 352 km. Samarqand G'ozar yo'lning A378 85 km'da har yili o'nlab odamlar halok bo'lmoqda. Lekin rahbarlar bunga befarq bo'lib yuribdi. Bunday xavfli hudud va avariya o'choqlari har bir viloyat, har bir tuman va shaharlarda ko'plab topiladi. Ayniqsa 2021 yilda Chiroqchida 43 ta bo'lgan, bir yil ichida o'lim bilan. Namangan shahri 42 ta, Yangiyo'l tumani 34 ta, Urgutda 28 ta, Andijon tumanida 20 ta avariyada odamlar hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Ushbu tuman va shahar hokimlari, ichki ishlar boshliqlari va prokurorlari ishdan olinib, 3 oy muddat beriladi. Agar ushbu muddatda keskin o'zgarish bo'lib, tizim yo'lga qo'yilmasa, javobgarlikka tortiladi. Shu bilan birga, bunday favqulotdagi holatga nisbatan na oliy majlis, na viloyat, na tuman va shahar kengashlari deputatlarining ovozi qani? Ular nima uchun jim yuribdi? Nima uchun kengashlarda yo'l harakat xavfsizligini biron marta muhokama qilmaganlar? Va talab qilmaganlar. Mani qiynaydi bu masalalar. Faqat prezident aytgandan keyin qilamiz hammamiz. Unda kengash nima kerak bor? Bu odamlar o'sha qishloqlarda, rayonlarda vafot etyapti-ku. Nimaga hokimlar, ichki ishlar, GAI, transport sohasi rahbarlarining hisobotini eshitib, mas'uliyatini ko'rib chiqmagan? Nima uchun? Shuning uchun bu muhim masala bilan shaxsan o'zim shug'ullanishga majbur bo'ldim. Nimaga desang, hech kimga kerak emas.
Bitti adam ölüşü facia ki bu 2,5 mingta bir yılda öyle yaptı. Cilovni qo'ldan chiqarib yuborgan uchun Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Atoxo'jayev, shuningdek Andijon, Zangirov va Samarqand Shayzoqov viloyatlar GAI boshliqlari ishdan olinsin. Bugunda o'zida Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'i Sotvaldiyevga so'nggi ogohlantirish, o'ziga qattiq xulosa qilmasa u ham ketadi ishdan. Tahlillarga ko'ra avariyalarning 45% haydovchilarning qoidalarini mensimasligi va 10% tajribasizligi, 25% yo'l holati va infratuzilma talabga mutlaqo javob bermasligi, shu men aytgan katta-katta avariya bo'layotgan Namangandagi joylar hammasi. Abron matta viloyat hokimi udini boshlig'i bilan borib tahlil qilib, kerak bo'lsa yerda bo'layotgan bo'lsa tezlikni kamaytirayotgan choralar ko'rib, yo'llarni remont qilib va hokazo hamma narsa hisob bo'ladi-ku. 20% piyodalarning qoidalarga amal qilmasligi oqibatida sodir bo'lmoqda. Yuqoridagi muammolarning barchasi ham ijtimoiy, ham iqtisodiy, ham xavfsizlik masalalariga bevosita bog'liq desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shu bois 2022-yilda barcha hududlarda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturini amalga oshirishimiz zarur. Eng avvalo, bir oy muddatda yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq hamma qonunchilikni qaytadan ko'rib chiqib, tubdan takomillashtirish kerak. Bo'lmaydi hozirgi qonunchilik. Shu bilan birga yo'l harakati qoidalari ancha eskirgan bo'lib, xalqaro standartlar asosida yangidan ishlab chiqishimiz shart. Hamma qonunchilikka kiritilgan yangiliklar albatta deputatlar, ekspertlar va eng asosiy jamoatchilik bilan bamaslahat ishlab chiqilishi kerak. Bundan tashqari so'nggi paytlarda yo'l harakat xavfsizligi inspektori faoliyatiga qarshilik ko'rsatish, ularni obro'sizlantirish holatlari ko'paymoqda. Urayapti, so'kayapti, haqorat qilyapti. Qonun yo'q. U qanday bechora inspektor nima qilish kerak? Mashinani ustiga haydayapti, unda ham misollar bo'lgan O'zbekiston sharoitida. Yo'q, bironta odam, bironta deputat menga, "Ey, janob prezident, buni o'zgartiraylik, bu adolatsizlik bo'lyapti" deb gap yo'q. Erkinlik degan me'yori bo'ladi. Bu erkinlik degani qonunni hurmat qilish degan. Yana bitta eng katta muammo haydovchilarni tayyorlash, malakasini oshirish va ularni imtihon qilish tizimi tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Yildan yilga avtotransport vositalari va haydovchilarning soni ko'paygani bilan ularning madaniyati, o'zaro hurmat va bilim tajribasi pasayib borayotganini ham hammamiz ko'rib turibmiz. Bu ham adolatli haqiqat. Bunda avariyalarning 75%ini 35 yoshgacha bo'lganlar sodir etgan. Har yili 500 ming kishi haydovchilik guvohnomasi olgan bilan 25% mashg'ulotlarga qatnashmaydi. Misol uchun 2021-yilda Zarafshondagi MK Zarafshon avtomaktab o'quvchilarining 89%, Farg'ona shahridagi Farg'ona avto kasbining 86%, Urg'utdagi Shohjahon Investning 72% haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihondan o'ta olmadi. Bu degani yerda poraxo'rlik, tizimsizlik, kim o'qitishdi hech kim bilmaydi. Na rayonni hokimi, na viloyat UDSi, biron marta GAI'ni boshlig'i borib, "Ey, kimni o'qityapsan? Menga eng katta narsa o'qitish kerak, madaniyat kerak, sifati kerak" degan savolni birontasi ko'ndalan qo'ymayapti O'zbekiston sharoitida. Qaysi hokim yoki ichki ishlar boshlig'i biron marta avtomaktablarga borgan, ulardagi o'qish jarayoni bilan qiziqqan? Hech kim hech qachon. Shuningdek, viloyat hokimlari va ichki ishlar boshqarma boshliqlari 3 oy muddatda hududlarda o'z tajribasini yaratib, zamonaviy avtomaktab va imtihon markazlarini tashkil qiladi. Ushbu tizim 1 yildan to'liq ishga tushishi shart. 2022-yilda respublikamizda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturi amalga oshiriladi. Ushbu dastur tom ma'noda sohaga oid munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarishda strategiya vazifasini o'taydi. Sababi bugun dunyoda yo'l transport hodisasi bilan bog'liq o'lim ko'rsatkichlari 0 ga teng bo'lgan davlatlarning aksariyatida aynan shu shaklda ish tashkil etilgan. Masalan, Shvetsiya har yili dunyoning eng xavfsiz transportga ega 5 davlat qatoriga kiradi. Bunga ushbu davlatda qabul qilingan avtohalokatga qarshi kurashish konsepsiyasi asos bo'lib kelyapti. Endilikda bizda ham bu jarayonlar yangicha yondashuvlar asosida takomillashtiriladi. Bu yig'ilishda mana shu sohalarda to'planib qolgan
Bütün muamma yollarda mana hududlarda sodir etayotgan yo'l transport hodisalarini tanqidiy ko'rib chiqib, birma-bir tahlil qilib berdilar. Faqatda bu sohada mutasaddi rahbarlar ham ko'pchilik bee'tibor qolganmiz, ichiga kirmaganmiz. Bizi viloyatda ham yo'l transport hodisasi oqibatida o'lim bilan bog'liq holatlarimiz yuqoriligicha qolayotganligi uchun yurtboshimiz tomonidan o'rinli e'tirozlar bildirildi. Viloyatimizda 552 yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lsa, mana shundan mana yo'llar kesimida ko'radigan bo'lsak, xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarimizda 153 sodir etilyapti. Mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarimizda esa 121 tashkil etyapti. Davlat ahamiyatiga ega bo'lgan yo'llarimiz esa 165 tashkil etadi. Holatlarni o'rganadigan bo'lsak, 349 holatda o'sha belgilangan tezlikka rioya qilmaslik oqibatida sodir etilyapti. Yo'l transport hodisalari oqibatida o'lim bilan bog'liq holatlar Chiroqchi tumanida 43 deb aytib o'tildi. Haqiqatda belgi yilga salmoqni g'oyat oshib ketdi. Bu asos o'rganilganda o'sha ikkita yo'limiz bor. Davlat ahamiyatidagi yo'l Chiroqchining o'rtasidan o'tganligi uchun yetdan mana Surxondaryo bilan bu yog'i o'sha Samarqandga chiqib ketish yo'llarini bog'lovchi yo'llarimiz. Bundan tashqari ichki yo'l bor Chiroqchidan 7 tom Umakaga yo'nalishda chiqadigan yo'limiz nihoyatda haqiqatda talabga javob bermaydi. Alohida topshiriq berdi yo'llarni ko'rib chiqish sabablarini. O'z-o'zidan ichki ishlar xodimlari tomonidan ham yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar yuzasidan xodimlarni o'rganib, o'sha yerda kerak bo'lsa attestatsiyadan o'tkazib o'zgartirish masalalarini ko'ramiz. Hurmatli prezidentimiz rahbarligida juda ham tanqidiy yig'ilish bo'lib o'tdi. Haydovchilik madaniyati masalasida alohida to'xtalib o'tdilar. Ayniqsa selektorda yo'l bezorligi degan termini ham ishlatildi. Ya'ni haydovchilik madaniyati deganda bir-birini mensimaslik, bir-biriga qo'pollik qilish, ularni oldini olish bo'yicha ham o'sha tegishli kodekslarga o'zgartirish kiritilishi bo'yicha topshiriq berdilar. Endi o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari Toshkent viloyatida salmoqi bo'yicha juda ham qattiq tanqid qilindi. Buni oldini olish bo'yicha ayniqsa mana maktab yoshidan o'zimizni farzandlarimizni tarbiyalash masalasiga alohida urg'u beramiz. Har bir maktabga shu yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini biriktirish masalasi bu bo'yicha ham o'sha yo'l xaritalarida aniq vazifalar belgilaymiz. Yo'llar holati va infratuzilmasini rivojlantirish. Magistrallar va xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar qancha ravon bo'lsa, baxtsiz hodisalar shuncha kamayadi. Haydovchi va yo'lovchilar uchun qulaylik yaratadi. Qolaversa, hududga foyda beradi. Shuning uchun ham yig'ilishda bu borada uchraydigan muammolarni manzilli o'rganish va bartaraf etish kechiktirib bo'lmaydigan vazifa qilib belgilandi. Kuligacha davlatimiz rahbari raisligida bo'lib o'tgan yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan video selektor yig'ilishida Surxondaryo viloyati hududidan o'tuvchi M41 avtomobil yo'lini Jarqo'rg'on Denov yo'nalishi bo'yicha yo'l transport hodisalarining soni oshib ketganligi va unda o'nlab insonlar vafot etganligi bo'yicha tanqidiy tahliliy fikrlar bildirib o'tildi. Hozir biz aynan o'sha M41 avtomobil yo'lini Jarqo'rg'on tumani hududidan o'tgan 1591 kilometrda turibmiz. Haqiqatan ham o'tgan yillar davomida aynan ushbu yo'lda o'nlab insonlarning o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilgan. Ushbu yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga asosiy sabab transport vositalarini belgilangan tezlikdan yuqori tezlikda harakatlanishi. Undan tashqari, ushbu avtomobil yo'li xalqaro ahamiyat ega yo'l bo'lishiga qaramasdan yo'lni kengligiga to'liq javob bermasligi sababli ushbu yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Ayni vaqtda ushbu yo'lda stansiyalar radarlar o'rnatilib, transport vositalarini harakat tezligi muntazam ravishda nazorat qilib borilmoqda. Qolaversa, transport vositalarining harakat tezligi soatiga 100 km'dan 70 km'gacha cheklandi. Video selektor yig'ilishi bo'yicha aynan viloyatimiz hududidan o'tgan M41 avtomobil yo'lining ushbu qismida kelgusida odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini sonini keskin kamaytirishga erishish maqsadida Surxondaryo viloyati hokimligi hamda ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamkorlikda yo'l xaritasini belgilab oldik. Kelgusida bosqichma-bosqich ishlarni amalga oshirib boramiz va albatta ushbu hududda yo'l transport hodisalarining sonini kamayishiga erishamiz. Yo'llarimiz talabga javob bermaydi. Tez haydaydi mashinalar ham, juda ham tez. O'qimaganlar ham bor. Shuni sabab ko'p avariya bo'libdi. Bir joyini yamab qo'yadi, bir joyini yamamaydi. Bittasi yo'l teraman deydi, boshqasini urib tashlaydi bor. Ko'pchilik yoshlar pravani o'qimasdan olyapti. U haydashni biladimi, bilmaydimi, bir kun chiqadi, u yaxshi haydaydigan odam yo'lga chiqib ketadi. Mashina sizniki, lekin yo'l hammaniki. Yo'l harakat qoidalari ham barchamizga birdek taalluqli. Biroq buni his qilmaydigan, yo'l qoidalariga hurmatsizlik bilan qaraydiganlar ham uchrab turadi. Aks holda haydovchilar orasida bir yilda
33 marotabalab qoida buzarlik sodir etadiganlar uchramasdi. Shu jihatdan aytganda, xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturi bilan yana bir tarixiy adolat qaror topadi. Jinoyatga jazo muqarrarligi ta'minlanadi. Har bir huquqbuzarlik uchun jarima ballari tizimi joriy etiladi. Bunda haydovchilarimiz tomonidan, ya'ni qoidabuzarliklar sodir qilganda 12 balldan ortiq ball qanaqa yig'iladi? Bu, ya'ni haydovchilar bitta qoidabuzarlik, tezlik oshirsalar 1 ball, qizil chiroqdan o'tib ketsalar 3 ball qilib, 12 balldan oshgandan keyin bu qoidabuzarliklar soni 1 yil davomida haydovchini haydovchilik huquqidan mahrum qilish jazosi belgilanishi bo'yicha topshiriqlar berildi. Hozirgi kunda ushbu topshiriqlar asosida bir qator normativ huquqiy hujjatlar o'rganib chiqib, tegishli hujjatlarga o'zgartirishlar kiritish ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yo'llarimizda haydovchilarimiz tomonidan qoidabuzarliklarni sodir qilmasliklari, yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari, yo'llarimizda madaniyatli haydovchilar rivojlanishiga olib keladi degan umiddamiz. Bundan tashqari, maktab, maktabgacha ta'lim muassasalarining oldida tezlikni 30 km soatgacha cheklashni joriy qilishni taklif qildilar. Sababi bolalar bilan bog'liq har bir yo'l transport hodisasi bu eng og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi deb hisoblanishi kerak. Bu takliflarni ishlab chiqish bo'yicha hozirgi kunda xorijiy davlatlarning tajribalari ham o'rganib chiqilmoqda. Tegishli yo'l harakat qoidalariga o'zgartirishlar kiritiladi va ta'lim muassasalarida cheklangan tezlik 30 km soat qilib belgilanishi hozir ko'zda tutilmoqda. Prezidentimiz bir yil davomida 100dan ortiq qoida buzgan shaxslar haqida gapirdilar. Bu qoidani mensimaslik. Qonun bilan belgilangan insonni bevosita xavfsizligiga, hayotiga ta'sir qiladigan qonunga, qoidaga, tartibga rioya qilmasligi bildiradi. Endi bu ballik sistemani joriy qilinishini tashabbusi bu ayni vaqtdagi kerakli tizim bo'ldi deb hisoblayman o'zim. Qonunchilikdagi bo'ladigan o'zgarishlar bu nimani beradi? Fuqarolarimiz, haydovchilarimiz aynan harakatlanayotgan paytda hamma qoidaga birinchidan e'tiborli bo'ladi, ikkinchidan bu qoidani buzishdan o'zini o'zi cheklaydi. Bu juda ham muhim masala. Bunday tizim bugungi kunda dunyoning Germaniya, Koreya va boshqa ko'plab davlatlarda amal qiladi. Masalan, Germaniyada oddiy qoidabuzarlik, olaylik rulda mobil telefonda foydalanish uchun 1 ball qo'yiladi. Jiddiy qoidabuzarliklar uchun 2 ball va ma'lum muddatga avtomobilni boshqarish cheklanadi. Yil davomida 8 ball to'plagan haydovchi guvohnomasidan mahrum bo'ladi. Haydovchilikka o'qitish va guvohnoma berish bo'yicha yangi tizim yaratiladi. Video selektor yig'ilishida avtomaktab, imtihon bilan bog'liq masalalar bejiz tilga olingani yo'q. Bu jarayon hozirda sohaning eng og'riqli nuqtalaridan biriga aylangan. Ilgarilari kamida yarim yil o'qib, nazariy va amaliy sinovlardan muvaffaqiyatli o'tganlarga haydovchilik guvohnomasi beriladi. Hozir esa xalqona qilib aytganda, pravaga o'qish kurslarining aksariyati 3 oylik. Yo'l harakat qoidalari salkan 277 soatlik o'quv dasturlari orqali o'qitiladi. Yuzlab yo'l belgilari va ishoralarni 3 oyda aniqrog'i amaldagi o'quv dasturi orqali o'zlashtirish, miyaga qo'rg'oshindek quyib olish mumkinmi? Balki mana shu jihatlar ham yo'l qoidalarini mensimaslikka, avtohalokatlar urchishiga sabab bo'layotgandir. Bu bo'yicha muhtaram prezidentimiz bir qator topshiriqlarni berdilar. Jumladan avtomobilni tartibsiz boshqarib, boshqa haydovchilarga xalaqit qilganligi uchun ham alohida yo'l bezorligi degan yangi javobgarlik turi kiritilishi ayni kunlarda dolzarb deb hisoblayman. Bu ham bo'lsa yana o'sha bosh omil haydovchilarni tayyorlash malakasini oshirish, yo'llarda haydovchilik madaniyatini oshirish bilan bog'liq. Shuning uchun haydovchilarni imtihon qilish tizimi tubdan qayta ko'rib chiqilishi ayni muddao bo'ldi. Jumladan viloyatimiz haydovchilarni tayyorlashga ixtisoslashgan 36 ta avtomaktab mavjud bo'lsa, 8 ta xususiy sektorga tegishli bo'lib, ular tomonidan 2021 yilda tayyorlangan haydovchilarni 10770 nafardan 7431 nafariga yoki 69%ga transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi guvohnomalar berilgan. Imtihon olish tizimi bu borada tashkil etiladigan ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqiladi va tegishli o'zgartirishlar kiritiladi. Muhtaram prezidentimizning selektorlaridan keyin viloyat hokimligi tomonidan ishchi guruhlar tashkil bo'ldi. Bugundan bu ishlar boshlab yuborildi. Yana bir masala. Avtomaktabda o'qitilayotgan kitoblarni hazm qilish, anglab yetish og'ir. Barchasi eski dasturlardan iborat. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan vedet selektorda haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha bir qancha dolzarb mavzularni ilgari surdilar. Chunki yo'llarimizda ko'p yo'l transport hodisalari bo'libdi. Shuni biz kecha qattiq o'zimizga bir shior ostida qilib oldikki, demak, haydovchilarni malakali madaniyatli haydovchi qilib tayyorlash chiqishimiz kerak. Hozirki kecha kunduzda Buxoro ustoz haydovchi ta'lim muassasasida innovatsion avtodrom qurilib bitkazildi.
Hozirgi kecha kunduzda binoda deyarli 90% ishlar bajarilgan. Tez fursatlarda bizlar mana shu avtodromni avtomatlashtirilgan inson omilsiz haydovchilarning nomzodlikka bo'lgan insonlarni imtihon olish jarayonini boshlab yuboramiz. Raqamlashtirish transport oqimini boshqarishning samarali yo'li. Bu dunyo amaliyotida isbotlangan oddiy haqiqat. Raqamlashtirish transport oqimini samarali boshqarishning birdan-bir yechimi hisoblanadi. Biroq yildan-yilga qiyofasi yangilanib borayotgan Toshkent UAZ'ning ham aksariyat chorrahalari raqamli boshqaruv tizimiga muhtoj. Aniqrog'i poytaxtimizdagi jami 602 ta chorrahadan 111 tasi zamonaviy boshqaruvga o'tgan xolos. Shu bois Toshkent shahar hokimligiga poytaxtdagi yo'llarda harakat boshqaruvini raqamlashtirish, 2 yilda barcha chorrahalarni raqamli tizimga o'tkazish vazifasi qo'yildi. Mazkur chorrahalarni bu yil 300 tasini bosma bosqich xorij tajribasini o'rganish asosida va mahalliy dasturchilarimizni jalb etgan holda shu loyihani rejasini amalga oshiryapmiz. Shvetsiya kompaniyasi bilan Toshkent shahridagi 120 ta chorrahada intellektual o'z-o'zini boshqaruvchi foto-video fiksatsiya qurilmalarini o'rnatib, yo'llardagi tartibni nazorat qilish bo'yicha tizim joriy etish boshlangan loyihasi. Masalan, o'sha tizim ishga tushishidan oldin test sinovida ko'rganimizda, Toshkent shahrida o'rtacha bir kunda yo'l harakati xavfsizligini o'zida 40 mingdan oshiq tartibbuzarlik foto-video fiksatsiya tizimiga tushgan. Tizimni ishga tushirganimizdan keyin kunlik qoidabuzarlik 1000-1500 gacha tushgan. Bu birinchi galda chorrahalardagi qizil chiroqqa o'tib ketish, to'xtash chizig'iga amal qilmaslik va tezlikni oshirish qoidabuzarliklarini nazorat qilish avtomatik tarzda olib borilar edi. Keyingi etapda 2020-yilning dekabr oyidan bu tizimni hozir mahalliy dasturchilar yordamida nazoratni olib boryapmiz. Hozirda poytaxtimizda bir kun davomida 450-500 mingga yaqin transport vositasi kirib chiqib ketmoqda. Agar biz shu tizimni joriy etsak, Toshkent shahridagi tirbandlikni oldini olamiz. Ya'ni yo'ldagi bo'layotgan qoidabuzarliklarni bemalol aytsak bo'ladi. 50-60% qisqarishiga olib keladi bu. Hududlarda shunday tizimni joriy etishga bevosita viloyat hokimlari bosh-qosh bo'ladi. Bu borada Farg'ona viloyatida amalga oshirilayotgan loyihalar dastlabki natijalarini berayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Farg'ona viloyatida 2021 yil noyabr oyidan buyon umumiy yo'l transport hodisalari soni 31% ga, o'lim bilan bog'liq holatlar 21% ga kamaygan. Bu natijalarga 2021-2023 yillarda Farg'ona viloyatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ishlab chiqilgan ravon yo'l konsepsiyasi asosida amalga oshirilgan ishlar natijasida erishildi. Memorandum imzolangandan keyin yo'l xaritasi tasdiqlandi. Ana o'shanga asosan ishlar boshlab yuborildi. Biz o'rganishlar davomida shuni aniqladikki, viloyatimiz hududida 50 km masofada velosiped yo'laklarini tashkil qilishimiz lozimligini aniqladik. Mana shu kungacha 30 km ga yaqin velosiped yo'laklarini tashkil etdik. 2023 yilga qadar rejamizdagi 250 km velosiped yo'laklari tashkil etiladi. Hozirgi kunga qadar 3,5 mingga yaqin yo'l belgilarimiz yangilariga almashtirildi. 1,5 mingta yo'l belgilar yangitdan o'rnatildi. 135 km avtomobil yo'llari yoritildi. Ta'lim muassasalari, yirik savdo majmualari oldiga 22 ta joyga quyosh panelli ko'chma svetoforlar. Bu svetoforda afzalligi shundan iboratki, elektr ta'minoti kerak emas. Bu svetoforimiz hozirgi kunda Oltiariq tumanidagi tadbirkorimiz tomonidan tayyorlanyapti. Mana kecha taqdimoti bo'lib o'tdi. Muhtaram prezidentimiz buni qishki kunda ham sinovdan o'tkazinglar deshti. Hozirda sinovda maktablar oldiga qo'yganmiz. Muqobil energiya orqali ishlab turibdi bu svetoforlarimiz. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, aynan mana shu konsepsiyaning amaliyotga joriy etilishi uchun mahalliy byudjetdan 24 milliard mablag' ajratilgan, to'g'rimi? Shu kunga qadar 24 milliard mablag' ajratilgan. Hozirgi kunda Farg'ona shahri, Qo'qon, Marg'ilon shahridagi chorrahalar to'liq optik valakno simlar tortilgan. Faqatgina hozir o'sha Germaniyaning Atlas kompaniyasi tomonidan kameralar olib kelib o'rnatish ishlari endi hozirgi kunda boshlanadi. Bundan tashqari 4 ta Lochinko'z nomli video fiksatsiya qurilmasi olib berildi, har biri 75 million so'mdan. Bu Farg'ona shahriga, Marg'ilon shahriga, Qo'qon shahriga 4 tasini o'rnatdik. 2023 yil oxirida qanday natijaga erishish kutilyapti? 2023 yilga qadar yo'l transport hodisalari kamida 50% gacha kamayishi rejalashtirilgan.
Yana bir muhim jihat, joylarda yo'l harakatini boshqarish va xavfsizligini ta'minlash bo'yicha hududiy konsepsiyalar ishlab chiqiladi. Xuddi shunday yo'l belgilarini ishlab chiqarish bo'yicha avtoyo'l monopoliyasi bekor qilinadi. Bu jarayonga tadbirkorlar jalb etiladi. Transport oqimining tobora o'sib borishi alohida tadqiqotlar o'tkazish, muntazam kuzatuv va tahlillar yuritishni taqozo etadi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, hozirda buni tizimli o'rganadigan, ilmiy yondashadigan birorta markazning o'zi yo'q. Shuning uchun ham ayrim gavjum ko'chalarda esa hozirgi 70 km/soatdan 60 km/gacha tushirish zarurati bor. Shu bois sohaga ixtisoslashgan ilmiy amaliy markaz tashkil etish belgilandi. Davlatimiz rahbari yo'l harakatiga ham ilmiy yondashuv kerak. Harakatimizda ilim bo'lsin, ma'no bo'lsin degan bir g'oyani o'rtaga tashladim. Demak, biz rivojlanishi shunaqa boshchiga keldik. Bizda aholi soni ham ko'payapti. Uni ijtimoiy himoyasi ham ko'payapti. Demak, aholi punktlari, manzillari ko'payapti, shaharlar, yo'llarni obod qilyapmiz. Yangi-yangi shaharchalar paydo bo'lyapti. Yo'llarning yangi uslublari paydo bo'lyapti. Mana shunday paytda, demak, yo'lni harakatini va piyodani harakatini ham demak biz madaniyatli, zamonaviy va ilmiy asoslangan holda tashkil etishimiz kerakki, toki inson har qanday yo'ldan erkin yura olsin. Mashina harakati insonning harakatiga xalaqit bermasin. Yo'lovchining harakati esa mashinaning harakatiga xalaqit qilmasligi kerak. Mana shuning uchun ham davlatimiz rahbari o'zini juda katta va nihoyatda kerakli bir g'oyasini berdi. Demak biz harakat xavfsizligi va piyoda xavfsizligi degan umummilliy dastur tuyushimiz kerak joylarda. Bu dastur avvalambor umummilliy bo'lishi kerak. Lekin har bitta mintaqani o'zining xususiyatini hisobga olish kerak. Masalan, cheks yo'llar, uzun katta shunaqa shaharlarimiz bor. Kerak bo'lsa haligi past balandan iborat joylar, u yo'llar bor. Aholi zich bo'lgan shaharlarimizdagi yo'llar bor. Mana bularni hisobga olishimiz kerak, bunga ilmiy yondashish kerak. Bu yillar davomida bunga e'tibor berilmadi. Umummilliy dasturdan harakat ham xavfsizlik bo'ladi, transport harakati ham. Demak, insonning yurishi yo'llardan. Bu ham. Ha, yo'l harakati xavfsizligini kuchaytirish bilan bog'liq bunday keng qamrovli chora-tadbirlar yurtimizda amalga oshirilayotgan islohot va yangilanishlarning ajralmas bo'lagi hisoblanadi. Bunday sayyor harakatlar inson qadrini ulug'lash, ular uchun qulaylik yaratishdek ezgu maqsadga xizmat qiladi. Aynan shunday. Davlat rahbarining tashabbusi bilan mamlakatimizda yana bir hayotbaxsh loyiha, xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturiga rasman start berildi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish esa fuqarolar xavfsizligi, oilalar osoyishtaligi demakki, jamiyat rivojini ta'minlashning yana bir kafolatidir. Bu umummilliy dastur tez orada o'z natijalarini berishiga ishonamiz. Aziz